Assalomu alaykum, qadrli guruhimiz a'zolari. Bugun 2021 yilning 4-oktyabr sanasi, Alloh nasib qilib, bugungi ish jarayonimiz o'sha sizlarga oldingi videolarimizda ko'rib o'tganingizdek, birinchi bioreaktorimizda tayyor bo'lgan biogumuslarimizni chuvalchanglarini ko'chirayotgan edik va 2 kun mobaynida o'sha yerdagi tayyor bo'lgan biogumuslarimizni o'sha hovlimizga, ya'ni o'sha navesimizning tagiga olib kelib, buni biogumuslarimizni tayyor bo'lgan namligini tushirmoqdamiz, ya'ni sergitmoqdamiz va elashishga tayyorlamoqdamiz va biz o'sha biogumuslarimizni toshish jarayonida o'sha qolib ketgan juda ham ko'plab chuvalchanglarga ko'zimiz tushdi va ularni ajratib olish uchun ustiga yana yashik qo'yib qo'ydik. Nasib bo'lsa 3-4 kun mobaynida bu yerdagi namlikni sal tushirib, keyin bizni yaqin akamiz, ya'ni o'sha hamkorimiz Qudratulla akamiz separator baraban yasaganlar, u kishining barabanlarini olib kelib 2-3 kundan so'ng elash ishlarini amalga oshiramiz. Hozirgi esa buni namligini tushirsak juda ham yaxshi elanadi. Hozirda namligi biroz yuqori darajada va kuni kecha bu yerga yashiklarni qo'yib qo'ygan edik va chuvachanglar qani qolganmi yo'qmi chiqishyaptimi bir ko'rib o'tsak. Mana ko'rib turibsiz, qolgan chuvalchanglar o'zi yashiklarga chiqishmoqda. Mana qolib ketgan chuvalchanglar chiqishmoqda. Chuvalchanglarni barchasini olib qolishga harakat qilamiz va hozir men o'zim yasagan elakda bir ozroq elab ko'rdim biogumusni. Namligi tushibdimi yo'qmi deb, biroz namligi yuqori ekan. Mana ko'rib turganingizdek. Yana 2 kun tursa, bularni namligi ancha tushib qoladi va keyin esa o'sha Qudratulla akamizni separator barabanini olib kelib, elash ishlarini amalga oshiramiz. Mana bu yerda qolgan chuvachanglar ham bu yerda chiqishmoqda. Va hozir men sizlarga o'sha birinchi bioreaktorimni holatini ko'rsatib o'tsam. Mana guruhimiz a'zolari, ko'rib turganingizdek, o'sha bizni birinchi bioreaktorimizni 2 kun mobaynida bu yerdagi biogumuslarini toshib oldik. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda hech narsa qolmagan biogumus. Nasib bo'lsa, o'sha biogumuslarimizni elab olgandan so'ng, o'sha bizni qizish jarayonidan o'tgan, o'sha fermentatsiyadan o'tgan go'nglarni olib kelib, yana bioreaktorimizni to'ldirib, chuvachanglarimizni qo'yib yuboramiz va ular yana ishlashda davom etadi. Mana bu esa sizlarga oldingi videolarimda ko'rsatib o'tgan edim, bioreaktor tayyorlaganimni va kuni kecha bu yerga o'sha chuvachanglarni qo'yib, ustini somon bilan yopib qo'ydik. Qani ko'ramiz, chuvachanglar bu yerga qanchalik ishlashmoqda. Bismillahir rahmanir rahim. Mana ko'rib turibsiz, chuvachanglar yuribdi. Bu yerda zichligi juda ham yuqori, faqat substratamiz, o'sha bergan oziqamiz qalinligi tufayli chuvachanglar ostki qismiga tushib ketishgan. Mana chuvachanglar ishlashmoqda, ko'rib turibsiz. Bu joydan ham bir ko'rib o'tsak, chuvachanglar qanchalik ishlashmoqda. Mana ko'rib turibsiz. Chuvachanglar yangi bioreaktorga ham juda ham moslashib ishlashmoqda. Shuning bilan bugungi video jarayonimiz shundan iborat edi. Videoyimizni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rganingiz uchun minnatdorchilik bildirib qolamiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, a'zo bo'lishni unutmang. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like tugmasi bosishni unutmang. Xayr, sog' salomat bo'ling.